इस्लाम से न भागो राहे हुदा यही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। Aziz birodarlar va opa singillar. Ba'zi noinsof odamlar tomonidan Hazrat Oysha roziyallohu anha 9 yoshlarida Nabiy sallallohu alayhi va sallamga turmushga chiqqan edilar deya e'tiroz bildiriladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bashoratlariga ko'ra tashrif buyurgan Masih va Mahdi Hazrat Mirzo G'ulom Ahmad Qodiyoniy alayhi sallatu va sallam ushbu e'tirozga kuchli fahm farosatga to'la quyidagi so'zlar bilan rad javobini bildiradilar. Hazrat Oysha roziyallohu anha turmush qurgan paytlarida 9 yoshdaliklari faqat bosh oyog'i yo'q gaplarda zikr qilingan. Hazrat Imom Mahdi alayhi salom shunday deb marhamat qiladilar. Biz hadislarga madaniyat nuqtai nazaridan qaraymiz, lekin Qur'oni Karim hamda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam iffatlariga zid bo'lgan hadisni qanday qabul qila olamiz? U davr hadislarni to'plash zamoni edi. Garchi ular hadislarni diqqat e'tibor bilan yozib olishgan bo'lsalar ham, to'liq ehtiyotkorlik bilan uddalay olmadilar. Bu hadislarni to'plash vaqti edi. Hozir esa muhokama va mulohaza yuritish vaqti. Malfuzot 9-jild 471-472 betlar. 1984-yilgi nashr. U zot alayhi salom boshqa bir joyda shunday marhamat qiladilar. Pastor janoblari, sizning holatingizga yig'lagim keladiki, arab tilidan mahrum edingiz-u, lekin ilohiyot bilan biroz bog'liq bo'lgan ilmlar, masalan, tabiat va tibbiyotdan ham bebahra ekaningizni isbotladingiz. Siz Hazrat Oysha Siddiqa roziyallohu anha haqida so'z qilib, 9 yoshlarida turmush qilganliklarini aytdingiz. Avvalo 9 yoshdaliklari zikri payg'ambarimizning tili bilan isbotlanmagan. Bu haqida hech qanday vahiy ham nozil bo'lmagan. Aniq 9 yoshda bo'lganliklari mutawatir rivoyatlarda ham isbotlanmagan. Faqat bitta roviydan rivoyat qilingan xolos. Nurul Qur'on 2-chi, Ruhoniy Xazoin 9-jild 377 bet. Yana bir joyda shunday deydilar. Hazrat Oysha roziyallohu anha turmush paytida 9 yoshdaliklari faqat bosh oyog'i yo'q gaplarda zikr qilingan. Hech bir hadis yoki Qur'on oyati bilan isbotlanmagan. Oriyo Dixaram, Ruhoniy Xazoin 10-jild 64 bet. Alloh taolo barchamizga islom tarixini to'g'ri o'qib o'rganib, undan to'g'ri xulosa chiqarishni nasib etsin. Amin. E'tiboringiz uchun katta rahmat.